Titrar o'g'it she'ri, og'ir yigit sening go'zal nurli ko'zingda. Bu millatning saodatin, baxtin o'qidim. O'ylashingda, turishingda hamda o'zingda bu yurt uchun qutulishning borlig'in ko'rdim. Turma, yugur, tinma, tirish, bukilma, yuksal. Hurkma, kirish, qo'rqma, yopish, yo'rilma, qo'zg'al. Turgan eski bulutlarni yondirib qo'y, yirtib tashla, barchasini yo'q et. Qilolmasang shu ishlarni, sening uchun xo'rlikdir bu. Yiqil, yo'qol, ket. Fitratning "Go'zalim bevafo gulistonim" she'ri. Go'zalim bevafo gulistonim, bog' umrimda toza rayhonam, ham u qayg'ularim hujumidan sen eding mehribon nigahbonim. Meni behuda tashlading, ketding, nega o'ldirmading-da tark etding? Kel, gulim, kel, oyog'ingga yiqilay, bir zamon qo'y, tolib toshib yig'lay. Qo'y biroz, qo'yki xoki poyingni surmadek yoshli ko'zima suray. Ketma, tur, tingla arzi holimni, arz etay holi purmalolimni. Qani ul damki sen eding yorim, munisam, hamdamim, madadkorim. Sening og'ushi iltifotingda rohat etmishdi jismi bemorim. Meni behuda tashlading, ketding, nega o'ldirmading-da tark etding? Kel, oyog'ingga yiqilay, bir nafas dard hajmidan qutulay. Kel, go'zal dilbarim, kel, sochingni bir taray, bir o'pay-da so'ngra. Meni behuda tashlading, ketding, nega o'ldirmading-da tark etding? Miriq yulduzga she'ri. Go'zal yulduz, yerimning eng qadrli tug'ani, nega bizdan qochib buncha uzoqlarga tushibsan? Tug'aningga nechun sira gapirmasdan turibsan? So'yla, yulduz, holing nadur, nechuk topding dunyoni? Bizni yerda bo'lib turgan tubanliklar, xo'rliklar. So'yla, yulduz, sening dahi quchog'ingda bo'lurmi? Bormi senda bizim kabi insonlar, ikki yuzli ishbuzarlar, shaytonlar, o'rtoq qonin qonmay ichgan zuluklar, qardosh etini to'ymay yegan qoplonlar? Bormi senda o'ksiz yo'qsulning qonin gurkunlashib chog'ir kabi ichganlar? Bormi senda butun dunyo tuzgun o'z qopchig'in to'ldirg'ali buzg'anlar? Bormi senda bir o'lkani yondirib o'z qozonini qaynatg'uvchi xoqonlar? Bormi senda qorin qursoq yo'lda elni, yurtin borin sotganlar? Yurt qayg'usi. Onam, seni qutqarmoq uchun jonmi kerakdir? Nomusmi, vijdon bila imonmi kerakdir? Temur bila Chingiz qoni toshdi tomirimizdan. Aytgil, seni qutqarmoq uchun jonmi kerakdir? Yov tug'ani kelgach qilichni yuragingga tush oldiga o'l ko'ksimi, qalqonmi kerakdir? Boq, boq, mana turk tengizi toshqin qila qoldi. Turon yovini quvg'ali to'fonmi kerakdir? Turon yigitning barchaga boq yurtda qorovul qo'yg'ali arslonmi kerakdir? O'g'it she'ri. Og'ir yigit sening go'zal nurli ko'zingda bu millatning saodatin, baxtin o'qidim. O'ylashingda, turishingda hamda o'zingda bu yurt uchun qutulishing borligin ko'rdim. Turma, yugur, tinma, tirish, bukilma, yuksal, hukma kirish, qo'rqma, yopish, yo'rilma, qo'zg'al. Yel qo'lini to'sib turgan eski bulutlarni yondirib qo'y, yirtib tashla, barchasini yo'q et. Qilolmasang shu ishlarni, sening uchun xo'rlikdir bu. Yiqil, yo'qol, ket. Yurt qayg'usi. Onam, seni qutqarmoq uchun jonim kerakdur? Nomusu vijdon bila iymonim kerakdur? Temur bila Chingiz qon toshdi tomirimizdan. Aytgil, sen qutqarmoq uchun qonim kerakdur? Yov sug'ali kelgach qilichimni yuragingga tush oldiga ol ko'ksim, qalqonim kerakdur? Boq, boq, mana turk tengizi toshqin qildi qoldi. To'ron yovini quvlag'il to'fonim kerakdur? To'ron yigitning barchaga boq. Qalqoni oyog'iga. Yurtda qorovul qo'yg'ali arslonim kerak. Go'zalim bevafo gulistonim she'ri. Go'zalim bevafo gulistonim, bog' umrida toza rayhonim, g'am u qayg'ularim hujmiddin, sen eding mehribon nigohbonim. Meni behuda tashlading ketding, nega o'ldirmading-da tark etding? Kel gulim, kel, oyog'ingga yiqilay, bir zamon qo'y, tolib toshib yig'lay. Qo'y, biroz qo'yki xoki poyingni, surmadek yoshli ko'zima suray. Ketma, tur, tingla arzi holimni, arz etay holi purmalolimni. Qani ul damki sen eding yorim, munisim, hamdamim, madadkorim. Sening og'ushli iltifotingga rohat etmishdim jismi bemorim. Men behuda tashlading ketding, nega o'ldirmading-da tark etding? Kel, oyog'ingga qon bo'lib to'kilay, bir nafas dardu hajatdan qutulay. Kel, go'zal dilbarim, kel, sochingni bir taray, bir o'payda so'ngra men behuda tashlading ketding, nega o'ldirmading-da tark etding?